Bolalar, temani ko'p kishi kecha bilmaydi nima bo'lganini. Telegram kanaliga qo'yiladi deb ko'rgan edim, chunki Telegram kanaliga qo'yilib ketdi. Instagramga qo'yilmadi. Вот, videoni o'zlaring mana ko'rishlaring Telegram kanalimda. Kelsin. Ey, kel, menga qara, ishonganing bilan keling. Yaqinroq kel. Kel, nima qo'yqasan? Nima toshib olgansan, ey, xotin? Hamma videolar Telegram kanalida, yana aytaman. TDM, PDM videolar, бой, moy, борьба, hamma narsa Telegram kanalida bo'ladi. Bolalar, Telegram kanalim история mda ссылка sini добавить qilib qo'yaman и profilim kirsalaring, profilim tagiga ссылка si turibdi Telegram kanalim. Bolalar, hozir men просто kecha доказать qilib berdim. Ko'chaga ko'rishgan payt buni toshda bunga emasligini, ko'chaga ko'rishib qolgan payt o'zlaring tushunib, Telegram kanaliga o'tsalaring yana tushunasizlar. Вот, hozir mana 1,5 soatdan keyin или 40 minutdan keyin o'sha o'zi olib kelgan o'yinchilar, TDMerlar keladi. Mana man joy tayyorlab qo'yganman. Bu uchun охрана larni tayyorlab qo'yganman. Hech kimga tegmaydi. Bunga man охрана larni tayyorlab qo'yganman. Так что bolalar, Telegram kanaliga hozir yarim soatdan keyin или 1 soatdan keyin hamma o'yin, TDM o'yin, senator keladi. Birga ko'rishib, TDM o'sha Boryasi bilan o'ynayman, Sheyx Banani bilan o'ynayman. Qattiq shartda o'yin bo'ladi. И hamma narsa Telegram kanaliga ketiladi. Ertaga борьба bo'ladi, ertadan keyin бой bo'ladi. Так что bolalar, Telegram kanaliga o'tamiz.